Qani, yur, Abdullajon. Это телемастер Холмирза. Он в детстве упал с ишака. Bozorboy aka, запчасть yo'q, tovar yo'q. Keyin chekka chekka qishloqlarga доставка yo'q. Xalq qarzga so'rayapti, bo'lib berishga so'rayapti, shunaqa gaplar, Bozorboy aka. Xolmirzo aka, o'zi hali qanaqa tovarni so'rayapti? Men mazax qilma, Shumt aka. Xalqqa холодильник kerak, konditsioner kerak, televizor kerak. Sen qayerdan ham bilarding buni? Nima senga aytyapman, Bozorboy aka. Hali yaxshi bo'lib ketasan, Xolmirza, siqilma. Yur, Abdullajon. Rahmat. Mayli. Bozorboy aka. А вечером по телевизору показали наш Холмирза. Ассаляму алейкум, дорогие товарищи. Телемастер из колхоза «Коммунизм» Халмырза Ташмырзаев начал производство видеомагнитофонов класса Hi-Fi. Доставка в районе бесплатно. Он обеспечил этим дефицитным предметом первой необходимости всех своих односельчан. Сейчас по бартеру он изготовил партию видиков для племени зулусов из Чукотки. Рыночная экономика в действии. Bu Ideal maishiy texnika do'koni G'allaorol tumani Bek savdo majmuasida joylashgan. Ideal do'konimizdan mahsulot xarid qilsangiz 10% chegirma bor va yana xarid qilgan mahsulotingizga sovg'alar ham beriladi. Agar naqd pulingiz bo'lmasa, 12 oyda bo'lib to'lasangiz ham bo'ladi. Ideal do'konning G'allaorol tumanidagi chekka-chekka qishloqlarga ham yetkazib berish xizmati bor. Murojaat uchun raqamlar ekranlaringizda. Barchangizni Ideal do'konida kutib qolamiz.